Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Mana biz Farg'ona viloyatidamiz, markaziy ko'chalardan bittasida. Mana shu joyda o'tgan 15-20 kun avval mana shu joydan bir video lavha qo'ygan edik. Mana shu yerdagi yamani ichidan hattoki palasani chizib o'tib ketganligi, mana shu yerda katta avtomashinani risori ham sinib qolganligi, mana shu yamalarni mana bu yerga katta radarni qo'yib shoferlarimizni tezligini yoki boshqasini o'lchash uchun qimmatbaho radarlarni qo'ygan tadbirkor yoki Farg'ona viloyat hokimi chiziqlarni, yo'l chiziq belgil chiziqlarni yamalarni ichidan chizib o'tib ketganligi haqida bir video qo'ygan edik. Bu videoyimizga Farg'ona viloyat hokimi ham e'tibor qaratmagan. Barcha shu mutasaddi rahbarlar yo'l qurilishi shu to'r ko'chada mana shu kichik yamalarni ham hattoki tuzatmaganligi, mana shu yo'l boshlanishidan to oxirigacha hattoki avtomashinalarni diskalari tegib qoladigan darajadagi yamalar borligini biz namoyish etgan edik. Bu Farg'ona viloyati viloyat hududida mana viloyatni qoq markazida shu yerda haydovchilarimizni shtraflar to'lashligi uchun video kameralarni eng zamonaviylarini qo'yilgan. Lekin mana avtomashinalarning yorug'ida ham boshqa holatlarda ham mana ko'rinib turibdi, yamalarni yamashmagan. Mana hozir mana shu radarimiz ishga tushib, bitta qaysidir avtomashinani ana 2 marta suratga olyapti. Lekin mana bu yerdagi yamalarni hech kim tuzatishlikka hech qachon harakat qilmayapti. Bu yo'ldan prezidentning qaroriga asosan yo'ldan tushayotgan shtraflarni yo'llarni tuzatishga ishlatiladi degani mana yolg'on bo'lib chiqyapti. Mana avtomashinalarimiz aranglatdan o'tyapti. Bu yerda diskalari ham tegib qoladigan darajadagi yo'lni buzilib ketgan joylari borligi mana ko'rinib turibdi. Damas yoki katta avtomashinalar o'tsa ham hattoki diskalar tegib qoladigan darajada yamalarimiz bu yerda ko'p. Hurmatli mutasaddilar, hurmatli yurtboshi, hurmatli Shavkat Miromonovich Mirziyoyev, shu Farg'ona viloyat hokimiga shaxsan o'zingiz topshiriq bermaganingizgacha bunday shahar infratuzilmasini, shahar yo'llarini meni fikrim bu odam qilmaydi.